buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida qorako'l tumani mahalla mahallashox mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro o'zining yashash xonadonida 10 dona gugurt qutilariga qadoqlangan holda quritilgan tarkibida faol giyohvandlik vositasi sitetra gidrokanabinal mavjud bo'lgan sof vazni yigirma sakkizu o'ndan gram ko'p miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini saqlab kelganligi va uni qonunga xilof ravishda besh million to'rt yuz ming so'mga sotayotgan vaqtida qo'lga olingan mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan vijdoniga emas nafsiga quloq tutish evaziga bugun ushbu insonning boshi egik farzandlarining esa ko'zi yoshga to'ldi giyohvand modda savdosidan mo'may daromad topishni emas bu jinoyat sovuq panjara ortiga yetaklashini avvalroq o'ylaganida bugun tergov xonasida emas issiq uyida oilasi bag'rida bo'lardi ovg'u esa o'zi va oilasi halovatini o'g'irlamasdi